Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Biz sizlarga faqat moshina, moshina, moshina ko'rsataveribmiz. Bu klassik mototsikllarimiz ham bor edi. Bu esdan chiqibdi. Mana, o'zlaringiz bir ko'ringlar. Rangi o'ta go'zal, o'ta tiniq. Ochig'i, иномарка larga ham bunaqa rang sachilmaydi, unisi aniq. Ikkita bola xotirjam. Yoshrog'ini yoniga o'tkazib qo'yasiz, rulda kattarog'i zing'illaveradi bemalol. Yurishlarni bir ko'ringlar. Yonishlari. Music mode. Ovozi ham o'ta boshqacha. Orqasidan stoplari qanday yonadi. И undan tashqari baki bor. Сиденья lari ham toza кожа. И buni yonib o'chishini ko'ringlar endi. Music mode. Har qanday yosh bolani o'ziga torta oladi. Kerak bo'lsa, o'zingiz ishqiboz bo'lib qolasiz. Marhamat, tashrif buyurib olib ketishingiz mumkin.